Assalomu alaykum, chinozli aka ukalarim. Bizaga yangi ballonlar keldi. Xohlasanglar bu ballon, xohlasanglar yangi ballon. Aka ukalarim, Hantek bo'ladimi, Michelin bo'ladimi, Nexon bo'ladimi, корейский ballonmi, Xitoy ballonmi, hammasidan nasib bo'lmagan. Sirdaryo bo'ladimi, Chinoz bo'ladimi, yangi yo'l bo'ladimi? Aka uka, Sergeli, Toshkentga ham вызов qilaman. Shu ballonlarni o'zim оптом narxida sotamiz. Agar sizlarga ballon kerak bo'lsa, bemalol bizaga murojaat qilaverasizlar. Оптом narxda beramiz. Xohlasanglar, ishonmasanglar, списка da bizadan kelayotgan narxlar bo'yicha sizlarga sotamiz. 95, 55, 60, 65 ballon bilan, 13 ballon bilan, 14 ballon, 15 ballonni biza yetkazib beramiz. Aytgancha, bizada atiga 100 ming so'm установка siga berasizlar, ballonlar sizlarga o'tib ketadi. Установка qilinadi, балансировка sini, xohlasanglar azotini ham ichida qilib beramiz. Bunaqasi hali bo'lmagan. Любой ga вызов. Sog' bo'lasizlar.